Somon ber. Hozir gapirasiz. Vahima qilmaysiz. Umuman baqirmang. Haqni bor, sizga o'xshagan. Qo'ychi bo'yningizni tashlama shot. Chiqmaydi. Ya chiqmang. Mol boqishdan boshqa ish ham bor hayotda. Faqat mol o'lib ketmaslik kerak inson. Hamma ishga sanda kallani ishlatsin, aqli bilan rivojlansin, dunyoni ko'ryapsanmi? Senga o'xshab atalar qilgan yo'q, sizga o'xshab faqat o'zini o'ylagan yo'q. Bu Somondan meni gapimni eshiting. Siz nima deyapsiz o'zingizdan o'zingiz? Nima deb baqiryapsiz menga? Bora naqamni tursigimni o'ltiryapsan. Men nima qilsam? Buni nima deyapsiz? Keling baqa. Bu poya bo'ladi, dumini ko'ryapsiz. Otobus eshiri o'rida mahalda. Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Xudo xolasa bugun o'ta ham dahshatli video qildik. Somon atalar haqida o'zimizni do'stlar, yori do'stlar bilan hazil tariqasida videolarga layklar bosib, ponni ishqibozlarga podpisa qo'yinglar, odamlar maza qilsin. Xudo xolasa ancha yangilik bo'ldi. Sizlar uchun o'tgan safargi videodan juda ko'pchilik telefon qilib rahmat aytdi. O'sha mol doktori haqida chiqarganimizda ham endi mol doktorlaridan hammasidan misol anaqa emas, ayrimlari biz ularni misol kasbini, hurmatini, o'zini hurmat qilganini hurmat qilamiz. Maqsad xalqning chorvaga bo'lgan qiziqishini oshirish, og'irini yengil qilish. Biz sizlar uchun faqat bitta layk bosib, fonni chorva ishqibozlarga podpisa qilib tursalaring, inshaalloh bugungi bundan keyin kontentlarda nima qiziq bo'ladigan bo'lsa, hammasini yoritib berishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar. Sementar uskanalarining hurmatli obunachilari. Qadrli do'stlar, o'tgan safar 15 kun bo'ldi Somon chiqarganimizga. Kim aytsanlarga kim ruxsat berdi? Nega o'tama bu? Vahima qilmang. Vahima qilaman. Nima deyapsanlar? Nima bunaqa deyapsan? Mana baylangani katta. Mayda baylagani yo'q. Nimasini ko'rsatishlar? Bir tiyinli foydasi yo'q. Nimaga foyda? Nimasini? Ota bilan bergan bu somonni ben yeb. Seni begirish o'rmaysanmi? Nimasi yomon buni? Nimasi saqladi? Fermer aka, bu somonning ahvolini qarang. Nima yarmi qashiy bo'lsa, yarmi kalta kutdi bo'lsa. Va buni uyingga boring. Qo'zapaqa qilib non yopasan buni. Qo'zapaqa pul olishyapti. Sen buni qayerdan topding bunaqa bosdi bizga? Otobus bor-ku. Otobus gapirdi. Otobus qiladigan ish bo'ladigan bo'lsa nimaga siz Inamarkada yuribsiz? Eshsharabada yurmaysizmi? Otobus yurgan eshsharabada vasiyat yurmaysizmi? Ota buvam do'rda eshsharaba bo'lgan xolos, mashina bo'lmagan ya. U mahalda zamon shuni taqozo qilgan Somon ber. Hozir gapirasiz, vahima qilmaysiz. Umuman baqirmang. Haqni bor, sizga o'xshagan. Qo'ychi bo'yningizni tashlama shot. Chiqmaydi. Ya chiqmayman. Chiq. Siz soqana qilasiz, mana xalq ezilib ketish kerak. Fermer, umuman bo'g'ilavermang. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Odamlarga sal yengillik bo'lish kerak. Qayerdan keldi bu buzoga? O'tgan safar atalaya bo'lyapti. Endi Somonga. Men bilaman. Hamma qo'shnilar Hamma qo'shni sendan bezor bo'ladi. Atara qilasan, pashasi uyga botadi, sendan odam yashash kerak, yashamaslik kerak. Pasha yo'q. Vaqtga foydalanish Qo'yganligida pasha bo'lyapti. Gapda senga o'xshaganlarga men dash beraman bugun. Chiq, Somon topishimiz kerak. Mana qaki. Bakir rais bu. Bular hammasi menga qarab tashyapti. Bitta tarafim oladigan odam bormi yo'qmi? Bularga teg qo'yib bersa, Bu qara. gapdashi. Bu qara, Bu poya bo'ladi, gapdashi. Sen gapiryapsan-a, otobus qilgan ishni. Bakir rais bu sizdan. Sen bu bakiring bor. Bu poya bo'ladi, dumini ko'ryapsiz. Otobus eshiri o'rida mahalda silyoz qilinmagan xo'jaliklarda. Mana shu 1 kilo mashinadan chiqayotgan silyoz, axlatini qara, somoning. Mana shu somoningdan ko'proq quvvat beradi. Tushunasizmi, tushunishdi. Tushuni eshitaman, tushuntirib beraman. Gapda eshittirganda, moni noilojigidan mol yeydi. 1 yilga bitta molga 15 ta 16 silyoz somon ketadi xolos. Haqiqiy foydalanaman deydigan bo'lsa. Bir kunda yarim kilo, ko'pi bilan 1 kilo bersam bo'ladi. Qayerga kelib sudrab olib chiqayin baqa. Olib chiqmasang aytdim. Gapda eshitdi. Yur, mana qo. Gapda eshitdi. Menga qara, noinsof. Seni qo'shningni hammasi bezor ekan sendan. Hammasi bezor ekan sendan. Nimaga bezor bo'ladi? Sen dunyo qarashini o'zgartir. Ota-bolam eshsharab o'tgandan challerini yo'q ketormaydi. Tushuntirib atalar bilan Somonda bilan. Vahima qilma. Senga o'xshaganlar bor-ku, xalqning miyasini zaharlayapti. Gapda eshit. Otobusni vasib etib yurgan bo'lsa, bir narsa deyib, ochqini buni. Yur, mana qo. Gapda eshit. Siz meni gapimni eshiting. Siz nima deyapsiz o'zingizdan o'zingiz? Nima deb baqiryapsiz menga? Bora naqamni tursigimni o'ltiryapsan. Men nima qilishim kerak? Sizlar bori xalqdan, sizlar mendamay. Sizlar narsa soqana qilasizlar, gapni eshittiring-da. Xalq qiynalyapti. Qaytgan bir tiyinga qiyin mutur narsa qilyapsizlar bilan xalqni. Gapda o'raqaynavasi qo'ymayman men, tushundingmi? Meni gapimni eshitasan. Senga o'xshaganlar bor-ku, o'zbek xalqini vo'p shaqir
Migasini foydalashtiryapti. Oqtelar bo'ldi. Qora chiqarvani o'zi. Buni o'tkaziladi, nimasi deyapti? Aka. Aytga borib, Senga borib. aytga borib. Gaplashing, gaplashing, Aytga borib. gaplashing. Ertaga silos. Boqon. Silosni gapiradi. Gaplashing. Talashib Seni chetda qo'shning hammasi sendan nori. Tashabozing sasyapti. Sendan butun qushlarni uzat. Ko'rsat, nimani ko'rsatasan? Quvonaga. nima deyapti? Dehqonlar, oldim. Gapir. Silos bo'lmagan. Silos bo'lgan odamlar xo'jalik endi rivojlanyapti. Odam mol boqishdan boshqa ish ham bor hayotda. Faqat molni o'lgatmaslik kerak inson. Hamma ishga sadda kallani ishlatsin, aqli bilan rivojlansin, dunyoni ko'ryapsanmi? Senga o'xsha atalar qilgan yo'q, sizga o'xsha faqat o'zini o'ylagan yo'q. Bu somoningda bir kundaqa gaplashish turib, hech qanaqangi mol foyda olmaydi. Sen quruq somonni o'zi bilan baqadigan bo'lsang, moling chista abgorlar. Hech qanaqa sut ham ololmaysan, semirtira olmaysan ham. Sen meni aytganimni qilib, 2 oy mol boqqa rahmat aytmasang aytaversan. Mana shu bitta somoningni beradigan foydasini 1 kilo silos beradi. Tushunyapsanmi? Maqsad paytda nima ketyapti? Xalqni sal ko'zini ochish kerak. Senga o'xshaganlar kallani egib olib o'zingnikini prab qilasan, pul uchun andaqa qilib. Bunda hech qanaqangi energiya, protein degan narsalar umuman yo'q. Buni faqat tayga solsang bo'ladi. Sen insonsan, kallani ishlat. Odam ota-bobo mana qilib, ota-bobo Ibn Sino o'ta kuchli odamni o'tgan. Eshakka o'xshamay mana qilib kallani o'yib ketmasing kerak. Ota-bobo shunaqa qilgan. Nimaga ish yerida yurmayapsan? Nimaga uyingga tezga yaqmayapsan? Uyingga kirsa bilan koshona bilan. Meni yurgan mashina ham bilan inamarka bo'lsa. Xalqdan ham o'ylash kerakmi? Dunyo qarasa kengaytirish kerakmi? Somonni qayerga borib, kanal yoqqizib oladi. Kanalga yoqqizmaysan. Buni yerga o't qo'yarsang o'ziga foyda bo'ladi. Sen kallani ishlatishga haqni aldormagan undan qilib. Senga o'xshagan gaplashib turib, pul uchun. Sastmagan qo'shinlaring hamma zarba qilyapti menga. Tasha bosib, sen faqat qo'shib qilyapsan xolos. Esda qo'shib qilyapti. Seni butun qushlar zarba qilyapti. Tushunmaganlar senga o'xshaganlar bor. To'palaq keldi. Endi bu qushlarga ertaga nariga borasan. Gaplashib tur. Senga o'xshaganlarda bor. Senaqa blogermi, nima sansi o'zi? Haydasi kanal yo'q. Senga o'xshagan gaplashib tur. Senga o'xshaganlarga tushuntirishdan foydasi yo'q ekan, bor-ku. Qarshi Kim nima deyotganini gaplashib, mana. Kim to'g'ri yo'ldaligini odamlar o'zi aytaveradi. Sen atalaxo'r nima qilyapsan? U yerda fermerning soqqani qilib nima qilyapti? Xalq o'zi sekin chiroyli qilib yozaveradi ko'rasan. Vahshim bor-ku senga o'xshaganlarni umuman biladi anaqa. Fermer aka. Men Olimo. Vahshi bola bormi? Kallingga qarab solaymi? Mana kallingga qarab solaymi biza? Kallingga qarab biza jonga tegishim bilan. Chaq yerda ichida. Hayda bu bolalar ishdan qo'yma. Bitta o'zim qolib ketdimi? Bolalar anda qiladi. Bekorchilar yonyapti-ku, Makkada O'ralab qo'ying, bol baqallar xursand bo'ladi shu odamni o'ralab. Buningni bergan bilan foydasi. Uni o'rniga silyos bergin mutaxam. Qo'shiningdan bosh og'riq qilmaydi.